Sport kurashlarining oilasi o'tgan haftada Toshkentga qaratildi. Muhtasham Humo Arenada professional kurash ligasining 11-turniri bo'lib o'tdi. Olimpiya o'yinlari, jahon chempionatlarida bellashgan, medallarni qo'lga kiritgan, qit'a chempionatlarida zafar quchgan eng kuchli atletlar Toshkentga yetib keldi. Sport kurashlari men uchun juda ham katta ahamiyatga ega. Men o'zim ham shu sportda 3-sinfimdan beri hozir 32 ga kiradigan bo'lsam, shu yoshgacha men shu sport kurashlaridaman. Murabbiy ham mana shu media sohasi bo'yicha ham ishlab boraman. Qo'limdan kelgancha O'zbekiston sport kurashlarini media sohasi bo'yicha ham bolalarni chiniqtirish maqsadida murabbiylik ham qilaman. Hattoki menda O'zbekiston chempionlari ham bor. 5 nafar olimpiya chempionlarini yig'ib bunaqa katta turnir qilishni o'zi bo'lmaydi. Toshkentda bunaqasi birinchi bor bo'lyapti. Tashkilotchilar erkin va yunon-rum kurashi bo'yicha 19 ta juftlikda reyting uchrashuvlarini o'tkazishdi. Mazkur bellashuvlarda O'zbekiston terma jamoasi a'zolari ham raqobatga kirishdi. Professional boks, MMA ligalarida bo'lgani kabi bir kun avval qatnashchi polvonlar matbuot anjumanida va vazn o'lchash marosimida ishtirok etishdi. Ushbu tadbirga kelgan muxlislarga dastxat ulashib, ular bilan suratga tushishdi. Atletlar ham anjuman davomida do'stona munosabatda bo'lib, raqobat faqat gilamda bo'lishini namoyish etishdi. Ushbu turnirga jalb etilgan O'zbekiston terma jamoasi a'zosi Layloxon Sobirova va qirg'izistonlik Sezim Jumanazarovalar tadbirni yanada do'stona o'tishini ta'minlashdi. Hamyurtimiz raqibiga esdalik sovg'asini ulashdi. PVL professional ligasi ilk bora Toshkentda o'tkazilmoqda. Bunday nufuzli va shov-shuvli bo'lgan professional liga Toshkentda o'tkazilayotgani meni mezbon sifatida juda ham xursand qiladi. Chunki bu liga bir vaqtning o'zida juda ham ko'plab olimpiya chempionlarini, jahon chempionlarini bitta gilamga yig'adi. Va bu o'sha o'zbekistonlik muxlislarni ham aynan kurash sportiga bo'lgan e'tiborni, qiziqishini kuchaytiradi deb o'ylayman. Laylo Sobirova Sezim Jumanazarovani ana shunday ta'riflab berdi. Oxirgisi Nega bu qadarga qolamiz? sovg'a qildim-ku gul. Bu yerda ham gul sovg'a qilamiz mana. Nima uchun? Qisqacha ta'rif bering. Nega bu ismaylik? Hamkasbim o'zi ham juda ham muomalali. Biz gilamda raqib bo'lganimiz bilan gilamdan tashqarida do'stlarimiz juda ham chiroyli, muomalali, xushmuomala, go'zal qiz. O'z navbatida qirg'izistonlik sportchi ham Sobirovani kurashi, go'zalligiga yuqori baho berdi. Laylo atirguldek chiroyli. Olov esa uni ajoyibligini, tabassumini chiroyli ko'rsatadi. Olqishlar esa u juda mashhurligi uchun. So'nggisi esa u juda kuchli. Sezim Jumanazarova yurtimizga kelib, o'zbek palovidan tatib ko'ra olmayotganidan armonda qolayotganini bildirdi. Мне очень нравится Ташкент и, конечно, ваш плов. Menga Toshkent juda yoqadi. O'zbekcha osh ham professional kurash ligasida ishtirok etayotganimdan xursandman. Bu musobaqa tajriba almashishga yordam beradi. 10 kundan keyin Osiyo chempionati bo'lib o'tadi. Avval kelganimda ham palovni tatib ko'rgandim. Qirg'izistonga borib, u yerda ham oshni ko'rib, yeb ko'rdim. Mazasi O'zbekistondagidek emasdi. Vazn me'yoriga tushish uchun hozircha yeya olmayapman. Tarozdan o'tib olsak bo'ldi. Laylo chiroyli, kuchli qiz. Men avval u bilan uchrashganman, mag'lub bo'lganman. Bu sport. Yangi uchrashuvga tayyorman. Bunday sovg'a olish juda xursand qildi. Raqibingiz o'tdilar keyin sovg'adan xursand bo'libdilar. Lekin osh vazn o'lchash sababli osh yemadim deyaptilar. Osh bilan mehmon qilasizmi? Albatta, bizani O'zbekistonda juda ham mehmondo'st insonlari. O'zim ham men raqiblarimga juda ham katta e'tibor bilan qarayman. Sport bu men uchun nafaqat o'zaro raqobat, balki bir-biriga bo'lgan hurmat, xalqlar aro do'stlik hamdir. Shu boisdan men o'z hamkasbimga nisbatan har doim juda ham katta hurmatda bo'lganman. O'zbekiston polvonlari, taomlari, xalqimizning mehmondo'stligiga qolgan sportchilar yuqori baho berishdi. Ushbu turnirda ishtirok etgan xorijlik polvonlar o'zlarini bunday iliq qarshi olishlarini kutishmaganini ta'kidlab, muxlislar va O'zbekiston ahliga minnatdorchilik bildirishdi. Jumladan, Olimpiya o'yinlari sovrindori Aqjol Mahmudov ham. Не первый раз уже в Ташкенте, не первый раз
нас удивляют своим гостеприимством. Toshkentga birinchi marta tashrif buyurishim emas, ammo insonlarning mehmondo'stligi har safar lol qoldiradi. Bizni har safar ochiq chehra bilan qarshi olishadi. Bunday munosabat har qanday insonni quvontiradi. Yana bir jihat taomlar. Men O'zbekistonni turli shaharlardagi palovlardan tanovul qilib ko'rganman. Bular haqida alohida kontent tayyorlash mumkin. O'zbekiston sport kurashlari esa ajoyib tarixga ega. O'tgan yili yangi bir sahifa ochildi. Yunon-rum kurashida jahon chempionligi ham qo'lga kiritildi. Пользуясь случаем, хотел бы отдельно поблагодарить именно узбекских фанатов. Imkoniyatdan foydalanib, o'zbekistonlik muxlislarga alohida minnatdorchilik bildiraman. Ular bizni juda iliq qarshi olishdi. Bunday kutib olishlarini kutmagan edim. Men turnirda O'zbekistonning yosh atleti bo'lgan kurashchini kuzatdim. Hatto chigal yozda mashqlarimni to'xtatdim. Ayjan albatta Olimpiada g'olibi bo'ladi. Uni asrash kerak. G'aniyev ham yosh iqtidor egalaridan, uni ham kuzatib boraman. Uni ham kelajagi yorqin. 2 Olimpiya davrini bemalol yuqori notada o'tkazishi mumkin. Layloxon Sobirova kurashda raqibasiga imkoniyatni boy berib qo'ydi, ammo ushbu raqobat ajoyib o'tdi. Yunon-rum kurashi dasturida O'zbekiston terma jamoasi a'zolaridan Ayjan Qalmaqanov markaziy uchrashuvlar seriyasini boshlab berdi. U Olimpiada g'olibi, jahon chempioni kubalik Luis Orta bilan raqobatda mutlaq ustunlik bilan g'alaba qozondi. Sport kurashlari bo'yicha O'zbekiston terma jamoasi a'zolari endi Osiyo chempionati qit'a o'yinlariga hozirlikni davom ettirishadi.